Ron Jonek Yakubov ijodidagi o'ynasin taronasiga ishlangan videoklipni haysiz. Hozirroq birinchilar qatorida Navo musiqiy telekanalida tomosha qilib baho bering. Tomosha qilib bo'lgach, sizning fikrlaringizni videoklip taqdimotidan so'ng 17:00 qisqa raqamiga qabul qilamiz. Premyera. Hurmatli xonimlar va janoblar, kelin bilan kuyovimizni qutlash maqsadida tashrif buyurgan O'zbekiston, Qoraqalpog'iston xalq artisti G'ulomjon Yoqubovni taklif qilamiz. Marhamat, olqishlaringiz.